Askarlarning nayzalariga, o'qlariga sehr qilyapsanmi? Men sehrgar emasman. Men Allohning bandasiman. Payg'ambar Iso ibn Maryam alayhissalomning haq dinidaman. Podshohning nayzasi bilan seni o'ldiraman. Mana ko'rasan. Meni faqat mening o'qdonimdan olingan o'q bilangina o'ldira olasan. Baland ovozda mana shu bolaning Robbi, Allohning nomi bilan deb otsang men o'laman. Bu o'qlarning uchi o'tkir emas ekan. Oddiy cho'pga o'xshaydi. Nima, sen meni masxara qilyapsanmi? Yo'q, agar meni o'ldirmoqchi bo'lsangiz, aytganlarimni so'zsiz bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana shu yigitning Robbi Alloh nomi bilan. Yo'q, hamma eshitishi kerak. Baland ovozda aytasiz. Mana shu yigitning Robbi Alloh nomi bilan. Allohim, menga iymon ne'matini berganing, o'z yo'lingda jon berishni nasib qilganing uchun, oxirat azobidan saqlab, do'zax olovida